Eron Iroqdagi harbiy bazalarni nishonga olgan raketalar shovqini. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Ichkariga kiring degan ogohlar eshitiladi. Portlash lahzalari videoga olingan. Eron rasmiylariga ko'ra, hujumlar prezident Tramp buyrug'i bilan Bag'doddagi havo hujumida o'ldirilgan general Qosim Sulaymoniy o'limi uchun qasos maqsadida amalga oshirilgan. Eron inqilob qo'riqchilari raketa hujumi haqida Sulaymoniy tug'ilib o'sgan Kerman shahridagi dafn marosimida e'lon qildilar. Bugun ertalab soat 1:30 da harbiy bazalarga bir necha raketa zarbalarini berdik. Amerikaning Erbil yaqinidagi ikkinchi bazasi ham bir vaqtning o'zida urildi. Nishonga olingan ikki baza, shimoldagi Erbil va poytaxt Bag'dod g'arbidagi Ayn al-Asadga ko'plab raketalardan zarba berilgan. Xalqqa murojaat qilar ekan, Eron oliy diniy rahbari ushbu hujum amerikaliklar uchun jazo ekanligini aytdi. Unchaki dar maqom muqobili muhim emas. این کارهای نظامی به این شکل کفایت اون قضیه رو نمیکنه. قصاص جهتدن بو حربی عملر یترلی امس. این مخمه منطقه دگی امریکنین بزگونچه ارلشوگه چک قایش. ایران تشکیشلر وزر جواد ظریف هم تویتر ده بیانات ایلان کلده. او ایران اوزنه حمایه قلش اچون متناسب چارلر کرب قرار قبل کلده و وضعیتنه روشگه ایلانترماخشه امسلگینه ایتده. Amerikaning dastlabki munosabati prezident Tramp Twitter orqali bildirildi. Hammasi yaxshi. Qurbonlar va yetkazilgan zarar o'rganib chiqilmoqda, deb yozdi Tramp. Harbiy bazalarni nishonga olish ramziy ma'noga ega. Prezident Tramp 2018-yili Al-Asad bazasiga tashrif buyurgandi. Iroqda AQShning 5000 dan ortiq harbiysi bor. Pentagon urush tahdidi tobora kuchayib borar ekan, hushyor tortmoqda. Prezident Tramp agar Eron yana hujum qilsa, Amerika jiddiy javobiy hujumlarni amalga oshirishi haqida ogohlantirdi. Ikkala tomon ham bir-birining harakatlarini sinchkovlik bilan kuzatmoqda.